Assalomu alaykum. Mening ismim Komoliddin. Men targetologman. Targetolog bu targeting bilan shug'ullanadigan odam. Instagram va Facebook orqali kerakli odamlarga kerakli vaqtda kerakli kontentlarni ko'rsatish, shu tariqa biznesmenlarga, biznesga, tadbirkorlarga maksimal darajada effektivni, sifatli reklamalarni yo'lga qo'yib berish. Targetologlar hozirgi kunda o'rtacha, masalan, bitta loyihadan 250-300 dollar olishadi. Bunaqa loyihadan bemalol 6-7 ta ham olib ketaverishadi. Birinchi faoliyatimni Fantasy Marketing Agency da boshlaganman. Fantasy Marketing agentligi. U joyga videolar olib yurardim u paytlar. Qisqa videolar, o'sha videolarimni ko'rib, o'zimni ingliz tilidan o'qitgan o'qituvchim chaqirgan, Komron aka va o'shanda birinchi mana Digital World internet marketingga kirib kelganman. Ko'p kompaniyalar bilan ishlaganman shu kungacha. Ularning orasida masalan Paynet bor, Spec Electronics, Спутник yangi qurilayotgan uylar va ba'zi kompaniyalar bor, mijozlar bor. Ular ma'lumotlari konfidensial bo'ladi, ya'ni aytmasligimizni so'rashadi. Yosh tadbirkorlar ilhomlantiradi. Masalan, o'zimga o'xshagan, o'zimdan katta yoki o'zimdan kichik tadbirkorlar o'zini yo'nalishida ko'tarilayotganlarni ko'rsam, bu meni ilhomlantiradi va yaxshiroq harakat qilishga undaydi. O'qib o'rgansa ham bo'ladi, amaliyotda ham o'rgansa bo'ladi. Faqat bu yerda amaliyotda o'rgansa uzoq vaqt ketadi va amaliyotda o'rgangandan keyin uzoq vaqt va ko'proq pul yo'qotilinadi. Undan ko'ra borib o'rgangan, o'ziga o'qituvchi topib o'rgangan yaxshi bo'ladi. Yosh targetologlar qiladigan xatolar, yosh deganda endi yosh jihatidan emas, balki tajriba jihatidan. Sababi o'zim ham ja katta 30 yoshli emasman. Ko'p qilinadigan xato bu albatta mijozlarga ko'p va'da berib yuborish va o'z vaqtida ish chiqib bermaslik. Agar masalan 100% li o'zingizga ishona olsangiz, u ish qilishga o'shandagina va'da berish mumkin. Eng yaxshisi baribir yangi biznesni reklamaga olinayotganda testiviy period, ya'ni qanchadir vaqtda tajriba uchun yoq berishingiz. O'zingiz ham ko'rasiz, targetologlar ham ko'radi. Undan keyin seriozli, ma'no jiddiy shartnomalar tutsa bo'ladi. Lekin eng ko'p qilinadigan xato baribir bu qo'ldan kelmaydigan ishni va'da qilib tashlash. Digital marketing kelajagi O'zbekistonda bu gullayapti, mana gul o'sib chiqdi, endi ochilyapti. Mana ba'zilar aytadi, masalan, oddiy misol SMM ham to'g'ri o'tdi deydiganlar bor, targeting ham o'rgan bo'ldi, internet marketingi o'zi o'tib ketdi deydiganlar ham yo'q emas, uchrab turadi. Yo'q, Amerika, Rossiyani qaraydigan bo'lsanglar, Rossiyada oddiy misol targetologlarning oyligi 80 ming rublardan boshlanadi, o'rtacha. Amerikada bo'lsa, u juda ham ko'p. Bu narsani men ko'ra olaman kelajagini. IT o'sganidek, digital marketing ham o'sib ketaveradi. Birinchi loyihamni eslolayman. Bu ingliz tili eshitib o'rganadigan kurslar bo'lgan, o'shani sotishda bo'lgan. Eslolayman qanaqa xatolar qilganman, lekin o'sha paytda kechasi bilan ishlab bo'lsa ham ancha natija o'sha paytda bo'lgan, ancha o'sh. O'sha paytda birinchi loyihalarimda bo'lgan. Targetolog hisob-kitobni yaxshi bilish kerak, sababi bu yerda hisob-kitob juda ham katta bo'ladi. Bitta mijozni narxi qanaqa tushadi, bitta mijozni tugmani bosishi, ko'rishi, bitta mijozni necha marta ko'rishi, shunaqa hisob-kitoblari bor. Ana shu hisob-kitoblarini qilish kerak bo'ladi, analiz va mana shu xislatlar eng kerakli bo'ladigan xislatlar targetologda. Internet marketing sohasida ishlayotganimda 1 yil bo'lgandan keyin men o'zimni
boshqa sohalarda ham sinab ko'rganman. Turizm sohasi bo'ladimi, bu gostinitsada ham ishlab ko'rganman, investitsionniy fond bo'ladimi. 4 ta joyda ishlab ko'rganman, lekin uzoqi bu 1 oyga cho'zilgan va 1 oydan keyin baribir mazza qilib ishlamayotganimni bilib, baribir yana shu digital marketingga qaytganman. Bu qilinayotgan proyektga, qilinayotgan harakatga va odamga bog'liq bo'ladi. Sababi, masalan, kuniga 5 dollardan reklama yoqib, juda ham kamlik qiladi. Masalan, bir 10 ming, 15 ming byudjetlar bilan ishlash bor, 50 millik byudjet bilan ishlaydigan targetologlar bor oyiga. Kerak bo'lsa haftasiga 50 millik byudjet bilan ishlaydigan targetologlar bor. Bu yerda ekspert bo'lib ketish, specialist bo'lib ketish uchun 3 oy ham bo'lishi mumkin, yarim yil ham, ba'zi odamlarga 1 yil ham yetmasligi mumkin. Odam harakatiga bog'liq bo'ladi. Yangiliklar qilish. Yangilik, chunki hozir o'tgan yili trendda bo'lgan SMM da ishlatiladigan instrumentlar, funksiyalarni hozir SMM-chik bo'lmagan, targetolog bo'lmaganlar ham biladi. Bu yilgi bir qadam emas, ikki qadam oldinda bo'lish, yangi trendlarni kirish, yangi trendlarni qilish va o'sishdan to'xtamaslik. Mentorlarim ko'p, yo'l ko'rsatganlar, ishimda yordam berganlar. Targeting bo'yicha yo'l-yo'riqni ko'rsatganlar ham bor. Lekin asosan bu yerda mentorim bu praktika. Chunki nimandir bilmay qolsam, o'zim xohlagan natijaga chiqa olmasam, o'sha natijaga chiqquncha qayta-qayta reklama yoqavurardim. Masalan, klient xohlayotgan narsa, oddiy misol, 50 ta zayavka xohlayotgan bo'lsa, men 70 ta, 90 ta zayavka qilib berishni o'zimga maqsad qilib qo'yardim. Shu tariqa o'zimni mentorim praktika asosan. O'zbekistondan ketishni o'ylaganman. Bir marta emas, ikki marta emas. Juda ko'p marta o'ylaganman va o'zimni rezyumelarimni rus tilida Rossiyaga tashab qo'yardim. Rezyumelarim o'sha Rossiyadagi kompaniyalarga ingliz tilida rezyume tayyorlab, Amerikadagi kompaniyalarga tashab qo'yardim o'zim rezyumemni portfolio bilan. Qisqa ketaman derdim. Bu yoz harakat qildim ketishga. Keyin bitta-ikkita o'zimni o'ylagan planlarim o'xshagandan keyin ketishni o'ylamay qo'yganman hozir. O'zimni 5 yildan keyin juda ham ko'p o'quvchilar o'qitgan, dunyo bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha emas, balki o'sha Rossiya, SNG bo'yicha, Amerika bo'yicha balki topovik kompaniyalar bilan ishlaydigan odam deb ko'raman. Bitta proyektdan aniq bir summa yo'q. Har bir proyektga bir xil narx berilmaydi. Har bitta proyektga bu alohida yondashilinadi. Necha soat vaqtim ketishiga qarab narx qo'yaman. Masalan, ba'zi proyektlarni yarim soatda, 1 soatda qilib olaman ishini. Ba'zi proyektlarda 3-4 soat vaqtim ketadi kuniga. O'rtacha bitta proyektdan 550, 500 daromadim stabilni pul yo'q, bu yerda har doim o'ynab turadi. 2000 dan 5000gacha o'ynab turadi. Agar masalan, hamma fokusimni targetingga qaratganimda, balki bundan oshira olardimman. Men hozir o'zim 6 ta proyekt yurg'izsam, yana 5-6 ta ololayman, agar faqat targetingga qaratganimda fokusimni. O'zimni boshqa ishlarim bor, planlarim bor. Shuning evaziga hozir o'sha 6 tadan boshqa proyekt olinmayapti. Albatta bu kelayotgan summadan, masalan, 2000 dollardan oshadigan bo'lsa, qilinayotgan qattadir reklama yoqib berishim kerak. Chunki ba'zida men nafaqat targeting bo'yicha reklama yoqolayman, balki masalan, kontekstli reklamani ham yo'lga qo'yolayman. Ishi ko'p bo'ladigan, masalan, juda ham katta summa bo'ladigan bo'lsa, foizga ham gaplashaman, fiks ham bo'lishi mumkin bu yerda. Baribir bu proyektga, ishiga ketadigan vaqtimga qarab proyektlar bor. O'sha ketayotgan byudjetdan 25% oladigan proyektlarim bor. Ishlash siri sirmas, bu uslub desa bo'ladi. O'ylaymanki, har bitta kompaniyada freelancer mutaxassisi o'zining uslubi bor, mijozlar bilan ishlash uslubi. Qaysidir mutaxassislar yoki qaysidir kompaniyalar mijozlarga sovg'alar berishi mumkin, qanaqadir skidkalar qilib berishadi. Xuddi shunaqa, menda ham o'zimda
uslubim bor ishlash. Bu asosan mana hisob-kitob, targeting va shu spesifikada narsalar bor o'zim ishlash uslubim. Dunyodagi eng kuchli 3 marketolog bular men uchun Filip Kotler, Stiv Jobs va men. Albatta hozir asosan mana shu 2 odamni men o'zimga juda ham kuchli marketolog deb bilaman. Muvaffaqiyatli ismim formulasi. O'zi asosan bitta formulada ishlash har doim ham yaxshi emas. SMMda i bo'tda proyektga qarab bo'ladi, biznes turiga qarab. Eng asosiysi bu muloqot. Kuzatuvchilar, odamlar bilan muloqot. Kuzatuvchilar, podpishchiklar, podpishchiklar deyishadi, podpishchik emas, odamlar. Odam internetga kirgandan keyin, ijtimoiy tarmoqlarga kirgandan keyin uni podpishchik deb ko'rishadi. Odam qatta bo'lishdan qat'iy nazar, odam deb qaralinsa, masalan, podpishchik deb qaralinganda baribir qaysidir joylar esdan chiqishi uchun, masalan, sizni kuzatayotgan odam bu odam podpishchik emas. Muloqot, odamga nimalar yoqishi, nima kerakligini, u odam bilan chiqib ketib gaplashish, qaysi mavzularda gaplashadi bu odamlar, sizni kuzatadigan odamlar. Xuddi shunaqa, asosiysi muloqot, odamlar bilan muloqot qilish. Yo freelancer bo'lib ishlang, yo shtatda ishlang deydigan joyim yo, chunki shtatda ishlaganda odam o'pti tezroq o'sadi ham, chunki tanbeh beradigan, ishini tekshiradigan, to'g'risini aytganda, men bu kuchliroq kompaniyaga, krupniroq kompaniyaga kirganda ishini nima deydi, tekshirib turadigan odam bo'ladi. Qanaqa ketyapti, nimaga uchib ketdi, nima u ko'tarilib ketdi, nima narxi qimmat tushyapti, u bu deydigan odam bo'ladi. O'sha holatlarda odam shtatda ishlab xato qolish kerak. Freelancingga o'tganda hammasiga odam o'zi javobgar bo'ladi. Mijozlarga o'z javob berish kerak bo'ladi. O'zi yetarli darajada o'pit oldim. Men freelancerda qanchadir vaqt ishlab kelgan bu ishim boshlayman deydigan bo'lsa, freelancerda ishlasin, lekin shtatda ishlashi ham unaqa yomoni yo'q. Agar siz masalan 10 000 dollar beradigan shtatga o'tib qolsangiz, freelancerda har doim ham 10 000 dollarlik zakazlar ola olmaysiz. U yaxshi. Shtatdagi zakazingiz ham, zakazingizga ham qarab, freelancingda ham, lekin asosan freelancingda ko'proq topiladi. Sababi freelancingda siz 6 ta, 7 ta, 8 ta proyektlar bilan ishlashga vaqtingiz bo'ladi. Shtatda ishlaganingizda siz asosan fokusingizni bitta proyektga qaratishingizga to'g'ri keladi. Xudoga shukr, o'zim baxtli insonman deb bilaman. Sababi oilamda onamni xohlagan paytimda aylantirgan olib chiqolmayman. Uyga kelayotganda telefon qilib, nima kam, nima yegilik yotdi, nima olib kerak. Bu narsani har kuni ayta olmayman. Bir mashinadan o'tib ketadi, qanaqangidir xursand bo'lish. Xudoga shukr, shu holatga yetganim. Baxtliman deb hisoblayman o'zim. Uchta maslahat, o'ziga mentor topish, o'rganish, qo'rqmaslik bu narsani qilishdan va hech qachon to'xtamaslik. Bu tariqa qisqa muddatda yaxshi natijalar ko'rsatish mumkin bo'ladi. Shu bilan targetolog kurslarida ko'rishguncha.